Assalomu alaykum hammaga. Bu yana 13-iyun. Xudo xolasa, ish faoliyatimizni boshladik. Mana klientlari zakazini tayyorlab qo'ydik. Yana bunda yana 40 kilolik tarazilarimiz sotuvda. Buni plastmas knopkasi ham bor, demir knopkasi ham bor. Bu demir knopkasi bu. Demir knopkasini 170 ming so'mdan berib turibmiz. Plastmas knopkasini 155 ming so'mdan berib turibmiz. Keyin yana bunda yana gaz plitalarimiz bor yana. Gaz plitalarimiz hammasi ikki ko'zli bo'ladi bular. Ikki ko'zli, shishalisi ham bor, demirlisi ham bor, зажигалка lisi ham bor, har xilisidan bor buni. Bu gaz plitalarimiz 120 ming so'mdan 260 ming so'mdan bor gaz plitalarimiz. Keyin bunda yana motopilalarimiz bor. Motopilalarimiz eng arzoni 450 ming so'mdan 1,5 milliondan bor. Yana bu 76lik nasos, 76lik nasos har doimgidek 30 metrli shlankasi, запаска, обратный klapani, setkasi bo'ladi keyin, xomut, element zugoni bo'ladi. 1 milliondan berib turibmiz bularni. Yana shuni mashina yuklab qo'ydik. Buyinki kunda, Xudo xolasa, ish klientlarga o'toraklarimiz ham bor, yana o'toraklarimiz sotuvda. Yana. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa, доставка qilib beramiz chiroyli qilib. Yana arzon baholarda. Mashallah, Xudo xolasa, xizmatda.